Salam aleyküm dostlar. Ana bugün Jizzax viloyatiga Nexta mototsiklini dostavka qilib berdik. 200 kubalik motor, motorlari profillari 8 ga 5 profil, kuzovlari 1.42 metrlik, 1.5 tonna yuk ko'taradigan mototsiklimiz. Kredit asosida oldi. Kreditga olish uchun o'sha yashab turgan mahallada hokim yordamchisi bor, o'shanga borib ariza topshirasizlar. Bankdan kredit shartnomasini tasdiqlatib, davlat xizmatlaridan ko'chirib parol olib bizga Telegramdan tashlab bersalaringiz, shartnoma qilib yetkazib beramiz. Dostavkalarimiz bepul O'zbekiston bo'ylab. Manzilimiz Jizzax viloyati, Allarol tumani. Trassa yo'lda yoqasida joylashgan. Kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimiz 97lik 484 46 42 93lik 296 26 01 raqamlarimiz, Telegram nomerlarimiz o'shanda. Kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar.